Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Chelsea futbolchisi Manchester United bilan kelishuvga erishdi. Ingliz ommaviy axborot vositalarining yozishicha, Qizil Iblislar 24 yoshli futbolchi bilan shartnoma shartlarini kelishib olishgan. Transferni rasmiylashtirish uchun faqatgina Chelsea rahbariyat bilan kelishish qolgan, xolos. Jurnalist Ben Jacobsning so'zlariga ko'ra, Manchester United Mount'ni sotib olish uchun 60 million funt sterlinggacha sarflashga tayyor. Aristokratlarning yangi bosh murabbiyi Mauricio Pochettino'ni yarim himoyachini tarkibda saqlab qolish istagiga qaramay, uning MU'ga ko'chib o'tishi ehtimoli ancha yuqori. Mason Mount joriy mavsum Angliya Premier Ligasida 24 ta o'yinda maydonga tushdi va o'z hisobiga 3 gol hamda 2 gol uzatmani yozdirib qo'ydi. Uning Chelsea bilan amaldagi shartnomasi 2024-yilgacha mo'ljallangan. Tomonlar ushbu shartnomani uzaytirish bo'yicha kelisha olmadi. Yigit kishining ko'rki soqol, gavda undan ham muhim. Mana shunday barcha turdagi protein, gener, aminokislotalarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof Savdo internet magazini Moskva hamda Sankt-Peterburgdagi do'konlarga tashrif buyurishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dastavka qilib yetkazib beramiz va boshqa shaharlarga через pochta orqali yuborib beramiz. Video ostidagi nomerga murojaat qiling. Salomat bo'ling. Barselona Chempionlar Ligasidan chetlatilishi mumkin. Barselona kelasi mavsumda Chempionlar Ligasidan chetlatilishi mumkin. Barselona prokuraturasi Negreira ishi bo'yicha ko'kanoranglilar ustidan sudga murojaat qildi. UEFA'ning ikki inspektori Negreira ishi tufayli Barselonani 2023-2024 yil mavsumida Chempionlar Ligasidan chetlatish kerak deb hisoblamoqda. UEFA prezidenti Aleksandr Cheferin inspektorlarning hisobotlari bilan tanishib chiqdi va hozirda Kataloniya klubiga qanday chora ko'rish masalasini ko'rib chiqmoqda. Kevin De Bruyne'dan zori yo'q. Manchester City'nin chempion bo'lishga katta hissa qo'shgan playmaker Kevin De Bruyne Angliya Premier Ligasida mavsumning eng yaxshi assistenti deb topildi. Shu tariqa belgilik yarim himoyachi 4 mavsumda eng ko'p golli pas uzatgan birinchi futbolchiga aylandi. Hali jahon futbolida hech kim bundan ko'rsatkich qayd eta olmagan. 31 yoshli futbolchi 2017 yil 18-da, keyingi mavsumda 16-da, 2020 yil 20-da golli pas uzatgani qayd etilgan. Bu gal Kevin De Bruyne 32 uchrashuvda maydonga tushib jamoadoshlarini 16 golliga ham muallif bo'ldi. Bundan tashqari o'zi ham 7 marta raqiblar darvozasini ishg'ol qildi. Shuningdek Kevin De Bruyne Chempionlar Ligasida 1 juft gol va 6 ta assist qayd etdi. Kylian Mbappe kelasi mavsumni qayerda boshlashini aytib o'tdi. Transfer xabarlari orasida nomi ko'p chiqayotgan PSG hujumchisi Kylian Mbappe kelajagi borasida aniq rejaga ega. RMC Sport nashrining yozishicha 24 yoshli to'porar kelasi mavsum ham Parij klubida qoladigan bo'ldi. Mbappe boshqa jamoaga o'tish masalasini 2024-yilning yozida hal qilmoqchi. Bir mavsumdan keyin Kylian PSG bilan hamkorlikni to'xtatishi yoki yana bir yil uzaytirishi mumkin. Fransiyalik futbolchi Realga o'tishni orzu qilyapti, biroq madridliklar Mbappe'ni erkin agentga aylangan paytda u bilan muzokara qilishni oldindan ma'lum qilgan. PSG rahbariyati esa yangi loyihani Mbappe atrofida amalga oshirmoqchi va uni imkon qadar uzoqroq muddat jamoada olib qolishga urinyapti. Ko'ramiz, Mbappe'ning 2024-yildagi qarori qanday bo'lar ekan. O'zbekiston U23 terma jamoasi Xitoyda yig'in o'tkazadi. O'zbekiston U23 terma jamoasi iyun oyidagi FIFA kunlarida Xitoyda Panda Cup xalqaro o'rtoqlik turnirida qatnashishi ma'lum qilingandi. Lekin keyinchalik ma'lum sabablar tufayli musobaqa qoldirilgandi. Chempionat Asia ma'lumotlari ko'ra, Timur Kapadze boshchiligidagi O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi iyunda Xitoyda yig'in o'tkazadi va Xitoy U23 terma jamoasi bilan ikkita o'rtoqlik uchrashuv o'tkazadi. Olimpiyachilarimiz 13-20 iyun kunlari Xitoyda yig'in o'tkazishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, U23 Osiyo Kubogi saralashining biz joy olgan E guruhiga o'zbekistonlik mezbonlik qiladi. O'yinlar 6-12 sentyabr kunlari o'tkaziladi. Mag'lubiyat nimaligini bilmay kelayotgan Argentina va Angliya turnirni tark etdi. Argentinada davom etayotgan U20 jahon chempionatining nimchorak final bahslari bo'lib o'tdi. Unda Argentina Nigeriyaga 2-0 hisobida mag'lub bo'lgan bo'lsa, Italiya Angliyani taslim qildi. Argentina Nigeriya uchrashuvida 61 daqiqaga kelib Muhammad hisobni ochdi. O'yinning so'nggi daqiqalarida Sarki oradagi farqni 2 oshirdi. Shu tariqa Argentina o'z yurishini nimchorak finalda tugatdi. Maskerano shogirdlari O'zbekiston bilan bir guruhdan joy olib, barcha uchrashuvlarda g'alaba qozonib kelayotgan edi. Angliya Italiya uchrashuvining 8 daqiqasida Baldanzi jamoasini oldinga olib chiqdi. Oradan ko'p o'tmay Devan imkoniyatlarini tenglashtirgan bo'lsa, 87 daqiqada Casadea g'alaba golini urib ketdi. Chorak finalga o'tgan Italiya keyingi bosqichda Kolumbiyaga qarshi, Nigeriya esa Ekvador, Janubiy Koreya to'qnashuvining g'olibi bilan o'ynaydi.